qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoqlarda aktyor Umid Iskandarov va shoir, prodyuser, rejissyor, aktyor Ahad Qayum o'rtasidagi kelishmovchilikdan so'ng san'atdagi nizo dasturini efirga uzatgandik. Dastur namoyish etilgach, ijtimoiy tarmoqdagi fikr va munosabatlardan so'ng Ahad Qayum ishtirok etgandan norozi bo'ldi va o'z murojaatini sahifasiga joylashtirdi. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Yaqinda Amirxonni ko'rsatuv bo'yicha men bir o'z fikrlarimni bildirgan edim. Menda baribir ko'pchilik norozi bo'lyapti. Birodarlar, iltimos sizlardan meni faoliyatimni analiz qilmasdan turib gapirmanglar. Chunki bizada xususiy kinematografiya, xususiy va kinoni rivojlantirishni bugungi kunda umuman iloji yo'q. Chunki bir normalni birorta kinoteatr normalni pul berayotgani yo'q. Uni tushunadigan odam bizada juda ham kam bugungi kunda. Shuning uchun men u shoudan butunlay noroziman, yana aytaman. Men istalgan platformada, istalgan shaklda men javob berishga, gaplashishga xohlagan joyda men tayyorman, lekin umuman bu sohani tushunmaydigan bugungi kunda o'zi bir abrot o'zini bir qanaqadir bir nima deydi, o'zini bir bozorini shakllantirmagan odamlar bizani faoliyatimiz haqida hech qachon, hech qayerda to'g'ri bir fikr yurita olmaydi. Shu narsani to'g'ri tushuninglar. Bizni dasturda ishtirok etgan ijodkorning noroziligi sabab biz uni studiyaga taklif qildik. Biz uni eshitmoqchimiz, Ahad Qayumni studiyamizga taklif qilamiz. Xush kelibsiz, assalomu alaykum. O'tgan galgi dasturda ishtirok etganingizdan norozi ekanligingizni bildirdingiz, ma'lum qildingiz. Qaysi gaplar ma'qul kelmadi va ayta olmagan gaplaringizni eshitmoqchimiz. Marhamat. Endi men to'g'risini aytsam, o'tgan safar Umid Iskandarov bilan bog'liq mana shu bo'layotgan shov-shuvlar bilan aloqador bir gaplar uchun yig'ildik deb o'ylasam, u yerda umuman bizni kinolarimizni umuman ko'rmagan, bizni faoliyatimizdan xabari yo'q odamlar biz haqimizda emas, umuman o'zini ichidagi bir shaxsiy g'arazlarini ham ochib tashladi deb bu muxlislarimiz gap, mani gap emas. Chunki qaysi qo'shiqchini qaysi toifa omma eshitadi, qaysi toifa xalq eshitmaydi. Xuddi shunaqa bizni kinolarimizni agar yoqmayotgan kimdir bir qism bo'lsa, bizni kinolarimizni juda ham yaxshi ko'rib, ketma-ket kutyapmiz, yangi filmlarimizni, yangi kinolaringizni ko'ryapmiz deydigan muxlislarimiz o'ziga yarasha yetarli. Ketma-ket qo'ng'iroqlar bo'lavergani juda ham meni nima uchun unaqa senga nisbatan, nima uchun seni shaxsiyatingga nisbatan bunaqa gaplar gapirildi deganligi uchun men majbur bo'ldimki, ichim ochsa uchun Instagramda bir o'zimni javobimni, bir gapimni bir aytay debdi. Endi meni gapim to'g'risini aytsam, bugungi kunda mana ustoz rejissyorlarimiz ham davramizda bor ekanlar, prodyuserlarimiz bor. Yaxshi pul beradigan kinoteatr O'zbekistonda yo'q. Xususiy kinostudiyani rivojlantirishni umuman iloji yo'q. Bizada qanaqadir investorlarni, xomiylarni puliga qarab qo'ygan. 20 ta, 30 ta kinoteatr ishlayapti. O'rtacha 2 million, 3 milliondan bersa 100 milloncha pul yig'ish mumkin. Bitta filmni undan ko'p men javob beraman. 20 ta yaqin kino premyera qildik, 50 ta yaqin film suratga oldik, lekin biza majburimiz mana shunaqa byudjetni kino olishga, lekin hammasi tarbiyaviy. Bugungi kunda bir o'zini bir oqlayotgan, o'zini tikilgan pulini oqlayotgan, undan ko'p pul tikishni iloji yo'q. Qorxonaga undan ko'p pul tikib bo'lmaydi, chunki undan ko'p pul tikkanlar hammasi tushyapti. Hammasi qarz bo'lib, bugungi kunda ko'chaga chiqsangiz, qaysi rejissyor bilan gaplashsangiz yoki qaysi sponsorni gaplashsangiz, hammasi rejissyorlarimizdan norozi, chunki u pulni chiqarishni o'zi iloji yo'q. Chunki kinoteatr, xususiy kinoteatr bugungi kunda yaxshi pul bera olmaydi va ishlamayapti, deyarli ishlamayapti. Shunaqa bir qiyin sharoitda 2020 yilda biz bir yaxshi niyat bilan biz faqat eksport uchun ishladik. Eksport deyilsa agarda Qozog'istonga sotdik, deylik boshqa davlatlarimizga tarjima qilib sotib va o'zimizda mana shu kanallarimizga biz sotdik. Ana endi ko'pchilikni jahlini chiqargan narsa bu Umid Iskandarov va Ahad Qayum o'rtasidagi nizo qaysidir ma'noda sizga PR bo'ldi. Undan keyin talk show'da ishtirok etganingiz ham ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Hozirgi dastur ham qaysidir ma'noda, ming afsus va nadomatlar bo'lsinki, bu PR bo'lyapti.
Yaxshi mi yomon mu bunu hali xulosa chiqaramiz. Bir yilda 20 ta serial olayotganingiz haqida. 20 qismli emas, 20 ta serial olayotganingizni tanqid qildi hamkasbingiz. Buni qanday yoqlaysiz? U odam atrofdagilarning fikri bilanmi, o'zi bir bilmayman, kayfda bo'lganmi? De gapirib o'rgan. Men hozirgacha tushunmayman nimaga? Chunki hayotda har doim biz yaqinmiz, hamma tomonlama umuman ko'rmagan. Men kirib ko'rdim deyapti, boshqa safar gapirsam men ko'rmadim deyapti, kimdir yomonladi deyapti. Boshqa har safar fikrlarini yig'ib ola olmadim men o'zim uchun-da. 20 ta serial emas, 20 ta film oldik. Bizda 4 ta 5 ta jamoa ishladi. 4 ta 5 ta yosh bolalarimiz ishladi va menga bo'layotgan tanqidlarni eng ko'p bo'layotganligi professional aktyorlarni olmagansan. Bizda bunaqa byudjetda professional aktyorlar bilan ishlay olmaymiz. Men bu yerda PR yoki boshqa narsadan tashqari bir narsani aytmoqchimanki, bizda bo'layotgan tanqidlarimizga asosiy sabab yoshlar bilan ishlayotganlarimiz. Bugungi kunda aytish mumkin, mana o'zingiz ham xabaringiz bor, juda ham oxirgi yillarda yangi yulduzlarimizni kashf qilish juda ham qiyin. Mana Bahora, mana Parviz, mana o'tirgan yangi, mana yosh yulduzlarimiz deb hisoblansa, bulardan keyingi pokoleniya, sizlarning pokoleniya bo'ladigan bo'lsa, oxirgi 3 yil, 4 yilda bir aniq bir ayta oladigan aktyor yoki aktrisa yoki qo'shiqchi umuman hech kim kashf qila olmayapti. Hech kim kashf bitta odamni ismini oxirgi 3 yilda chiqqan deb ayta olmaysiz. 5 yil, 6 yil, 7 yilda. Endi harakat qilyapmizki, mana shu kinolarimizda yoshlarga imkoniyat berilik. Bu mana homiylarimiz ham taklif qilganman. Bu yerda hech qaysini qo'lidan bir so'm ikki so'm pul olinmagan. Faqat o'sha yoshlarimizni kashf qilish maqsadida. Qaysidir darajada o'sha narsani eplayapmiz. O'tgan galgi dasturimizdan nafaqat siz, balki siz bilan hamkorlikda faoliyat yuritadigan rejissyor ham bizdan norozi bo'lgan. U ham aytmoqchi bo'lgan gaplarni gapira olmaganini bizga ma'lum qildi. Studiyamizga rejissyorni taklif qilmoqchimiz. Ahad Qayum, serial va filmlar rejissyori. Marhamat. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalgi dasturda juda shovqin bo'ldi, to'polon bo'ldi. Har kim ham oddiy maktabni bitira olmaydi. Maktabga kiradi, lekin bitira olmaydi. Bittasi koridorda bitiradi, bittasi pardan ustida bitiradi. Aqli yetmaydi, mahorati yo'q. Yetmaydi, yo'q, koridorni bitirgan yoki Alloh tomonidan yuqtirilmagan. Yo'q unda mahorat. Diplomi bor. Lekin teatrga ham ishga kirish mumkin. O'zbek filmga ham ishga kirish mumkin shtatga. Lekin aktrisa yoki aktyor bo'lib ishlay olmaydi, ish bera olmaydi. Nima uchun? Yo'q unda shu narsa. Yuri ishlaydimi, ishlamaydimi, talantlimi, talantsizmi o'sha narsa Alloh tomonidan yozilganmi bo'ldi. Harakatga barakatchi. Lekin o'kin. Bu sizlarga tegishli emas. Deyarli to'liq fikringizni ifoda etishga imkon bo'lmagandir. Hozir eshitmoqchimiz. Endi avvalambor assalomu alaykum hammaga, ekspertlarga va tomoshabinlarga. O'tgan safargi ko'rsatdi shunaqa bo'ldiki, men o'zimni mana deylik, notanish bir qiyofa bo'lib kirib kelgan inson bo'lsam o'zbek kinosiga deylik. Hamma ham shunday boshlagan. Tanish qiyofalarga, el-yurtni nazariga tushgan, mehrini qozongan insonlar menga nisbatan yoki bizga nisbatan nimalardir o'zlarining fikrlarini aytayotganda to'xtang. Unday emas, deyishga biroz noqulay bo'ldi. Birdaniga kimdir fikrini bo'lib yoki endi gap boshlayotganda yana bu yoqdan tajribali bir inson menga nimadir deyotgan bo'lsa, "Ukam, senga emas" degan joydan nega endi deb chiqsam, bu odob doirasiga to'g'ri kelmasdi. Qolaversa, endi bizga berilgan tarbiya shunaqa. Sendan katta odam gapiryaptimi? Demak, buni eshitishing kerak. O'shanda men asosiy fikrim, hozir boshidan ayta olmasam, balki bu safar ham gap kelmas. Asosiy fikrim biz yoshlar bizni production olingan kinolarda, biz ishlagan bu ishlarda dinimizga bir qarshi, qonunimizga bir xilof va o'zbek millatini, yoshlarini tarbiyasini buzadigan sahnalar, epizodlar va targ'ibotlar yo'q. Men bundan mamnunman. Agar bo'lsa, so'ragan bo'lardimki, umumiy emas, aynan mana shu epizodda, mana shu joyda kimnidir tarbiyasini buzib qo'yibsan, ey bola, deb meni o'zimga aytishsa, men uni to'g'rilagan bo'lardim. Kerak bo'lsa montaj boshqa qilib, masalan-da, unaqa narsa bo'lgani yo'q. Sizning ijodingiz bo'yicha biz maxsus so'rovnoma o'tkazdik. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Boshqalarning fikri qanday? Marhamat. She'rlari ham yaxshi-yu, rolli ham yaxshi ijro etadi. Nima deb o'ylaysiz, yaxshi aktyormi Ahad Qayum? Bo'ladi. Tanisizlarmi? Tanimiz, shoir, shoir bo'ladi. Shoir, lekin aktyor ham bo'lib ketganlar yo'q. To'g'ri.
Ko'rasizlarmi kinolarni? Ko'ramiz, ko'ramiz. Yoqadimi? Yoqadi albatta. Nimaga maromiga keltirib o'ynaydi? Endi men hayron qoldim-da. Men o'ylayman, san'atda endi hamma o'ylaydiki, shu aktyor ham bo'lishi mumkin, lekin bunaqa narsa emas-da. Aktyor o'zi aktyor bo'ladi. Rol o'ynaydi, biladi qanaqa anaqaga kirishga, xarizmatikaga, anaqalarga. Endi Umid ekan o'zi aslida rejissurani bitirganlar. Rejissor ko'zi bilan qaraganda, balki ular qaysidir ma'noda shu narsani, masalan, hali ko'pchilik aytadiki, kino sohasi hozir jar yoqasiga yaqinlashib qolgandim. Balki o'sha jarlikdan qutqarib qolmoqchi bo'lgandirlar, bilmadim. Yoki kino olish kerak, yoki she'rini yozish kerak. Ijodiga agar keladigan bo'lsa, oyiga 3-ta, 4-ta kino chiqaradigan ijodkordan qanaqa kino kutishni bilmayman, lekin Ahad Qayumni ijod emas. Bu chista show biznes. Pul ishlash maqsadida qilinayotgan narsa. I o'shanaqalarni dastidan o'zbek kino pastga tushib ketdi. Endi mana ko'rib turganingizda 7-8 ta odamdan 3-ta 4-tasi bu tomonda, 3-ta 4-tasi bu tomonda. Men o'ylaymanki, biz o'zimizni, muxlislarimizni, o'zimizni kontingentimizni topamiz, o'zimizni, misol uchun bizani yaxshi ko'radigan, filmlarimizni yaxshi ko'radigan muxlislarimizni topamiz. Bu yo'lda bu sonida emas, chunki meni o'zimni rejam bo'yicha son bilan sifatga chiqish. Sonni ko'paytirgandan keyin men Hindistonni o'rganganman, Turkiyani o'rgandim, Koreyani, Xitoyni o'rgandim. Hamma sifatga a'lo darajada chiqqanlarimizni hammasi son orqali chiqqan. Juda ham ko'p sonli narsalar syomka qilib, ko'p filmni taqdim etish orqasidan yaxshi sifatga chiqqan. Shu ijtimoiy tarmoqda siz qaysidir ma'noda casting e'lon qilgansiz ssenariychilarni. Marhamat qilib hamma ssenariychilarga menga murojaat qilsin. Iloji boricha sayozroq bo'lsin, odamlar tushunadigan soddaroq bo'lsin degan xabar tarqaldi. Bu men o'qigan. Shunga ham javob bersangiz, aniqlik kiritamiz. Mana shu orqadan tarqalayotgan narsa to'g'ri talqin bo'lyapti-da, mana so'zma-so'z mana gapingizni analiz qiladigan bo'lsam, men aytdimki, biz faqat yoshlarga yordam berish maqsadida studiya tashkil qilgan bo'lsak, men aytdimki, bizga yangi ish boshlagan, ssenariy yozadigan yoshlarimiz kerak. Tajribasi bo'lish shart emas. Shu sohaga qiziqsa bo'ldi dedik. Orqamizdan bular yaxshi ssenariy kerak emas, oddiyroq uyoq-buyoq qilib yozib bersa ham bo'ldi, olaveradi. Yo'q, biz o'sha yangi ish boshlagan, yo'lini topa olmagan, bir joyga borsa ishga qabul qilmayotgan. Nechta ssenaristlarimiz, nechta aktyorlarimiz keladi, umuman boshqa joylarda, boshqa studiyalarda ish topa olmayapti. Biz o'shalarga ozgina 4-ta 5-ta bo'lsa ham yana ish o'rinlarini yaratildi, biz ishga qabul qildik. 3-tacha ssenariysi hammasi professional, shu sohani tugatgan. Eng qizig'i dramaturgiyani tugatgan. San'at institutini tugatib turib, o'tgan safar ham aytdim, san'at institutini tugatib turib, qanaqadir boshqa ko'chalarda yurganlarni mana shu sohaga qaytarish uchun ko'proq mahsulot ishlab chiqarish kerak. Xususiy kinematografiyani bizani O'zbekistonda rivojlantirish uchun xususiy kinematografiyani ko'proq mahsulot ishlab chiqarish kerak. O'shanda ko'pchilik ish bilan ta'minlanadi. Bo'lmasa agar faqat sifat yoki faqat manaqa darajada filmni kutaverilsa, bunga bozor yo'q. Men misol uchun deylik, 1 milliard pul tikadigan bo'lsam, bitta kinoimda 1 milliard pulni O'zbekistonni bozordan chiqarishning umuman iloji yo'q. Shuning uchun biz majburmiz 80 million, 100 million, 120 million atrofida biz har bitta kinomizni xarajat qilamiz. Lekin shunaqa kinolarni ham 20-chi yilda birorta studiya ishlab chiqarmadi. 20 ta shunaqa film chiqardi. 10 yildan keyin Ahad Qayum 1 milliardlik kino olib, butun dunyoga mashhur bo'ldi deb ishona olamizmi? Shuni vaqtida 20 milliard, 30 milliardga ham kino olishga biz tayyorligimiz boshlaganmiz. Ahad aka, bitta gapim bor edi, uzr, men bor. O'sha noprofessionalni o'ynayotgan aktyor, aktrisalarni olishiga nima sabab bor? Yoki pul mablag' berishadimi, yoki bo'lmasa gapingiz bo'ldi, uzr. Bosh rollarda professionallar, misol uchun mana Bahora Arsonova nechta kinoimda o'ynagan, yana boshqa qizlarimiz, faqat o'zbek kinosida professionalni davlatli kinolarda o'ynayotgan qizlarimiz o'ynaydi. To'g'ri, aytmoqchi bo'lganim, darajali rollarga yoki qanaqadir o'sha faqat bolalar uchun kinolar olsak, o'sha filmlarimizni kastingda mana meni kinolarimda o'ynagan bolalarimiz hammasi davlat filmlarida va o'sha boshqa kinolarda ham o'ynab yuribdi-da. Seriallarimiz orqali tanilyapti. Endi men sizga yana aytaman, nima uchun misol uchun tanqid qilyapti? Nima uchun bizani ustimizdan gapiryapti? Nima uchun ketma-ket bizani ustimizga mag'za va ag'daryapti-da? O'zi bitta odam olib chiqa olmaydi yoki bitta o'zi yoshda yordam bera olmaydi shu kino sohasida. Mana jurnalistikada shunaqa islohotlar bo'lyapti. Boshqa sohada juda katta islohotlar bo'lyapti. Bilasizmi, qurilish sohasida boshqa sohalarimiz 25 qadam oldinga o'tib
o'tib ketgandi, lekin kino sohasi nima uchun joyda qotib qolgan? Chunki marketing, investorlar bilan ishlashni bilmaydi, hech qanaqa hisob-kitobini bilmaydi deb faqat mag'za vaqdiradi, lekin bitta yosh, bitta bolani olib chiqib, ikkita serial yoki uchta serial orqali olib chiqib, tanitib bera oladigan bitta rejissyor yoki bitta bizada prodyuser yo'q, chunki u narsani bozorini shakllantirish kerak. Shuni to'g'ri tushunish kerak, tushunasizmi? Bozori shakllanmasa agar hech qachon bitta yangi yulduz, yangi zo'r aktyor yoki zo'r aktrisa chiqa olmaydi. Hech bo'lmasa o'sha 10 zina bo'lsa 5-6 zinagacha biz olib chiqa olamiz. Bizaga misol uchun agar imkoniyat qilib berilsa, ozgina qo'llab-quvvatlansa, mana prodyuserlarimiz yordam beryapti. Boshqa tomonlama agar yordam berilsa, men ishonaman. Misol uchun Ulug'bek Qodirovga o'xshagan yoki Farruh Soyev, Aziz Rajabovga o'xshagan aktyorlar bizni kashf qila olamiz. Bahora Arsonovaga o'xshagan aktrisalar. Prosta hamma tomondan g'ajigandan ko'ra yo'q. Xo'p, gapiryapsan, ustida mag'za vaqdiryapsan. O'zing oxirgi 5 yil, 10 yilda kimni olib chiqding? Kimni olib chiqding? Mana misol uchun ustozlarimiz o'tiribdi. Yosh, hech kim tanimagan bolalarni olib chiqqan. Misol Birxon Sharof hamma biladi, Sharof Muqimovni yoki Gulchehra Ishonqulovani kashf qilgan. Lekin hozirgi qaysi rejissyor ayta oladi, men kashf qildim deb? Tasavvur qiling, 200 ga yaqin rejissyor kecha kunni syomka jarayonida 5000 ta bola rejissyor bo'laman deb ko'chada harakat qilib yuribdi. Nima uchun? Nima uchun bittasi bitta bolani olib chiqib qo'ya olmayapti? Chunki marketing ishlamaydi. Uni mehnatini qila olmaydi, aka. U qiyin. Bu yerda fikrlar bor edi mana. Qarang. Savollarim o'sha ketma-ket bo'ladi, javob berishingiz sistema. Tadbirkorlik, boshqa masalalar mayli. Kino siz uchun nima? Men kinoni juda ham yaxshi ko'raman. Men kino sohasi uchun mana ustozlarimiz mana biladi 18 yildan beri mana ukalarimiz biladi necha yildan beri mana shu hamma mana shu kino sohasini hamma territoriyasini o'rganib chiqqanman. Misol uchun teatr nima, kino nima, mana shu o'tgan safar shunaqa gaplar bo'ldi menga nisbatan. Men 20 yilga yaqin mana shu sohani o'rganib turib kiryapman. Lekin mahsulot, zo'r mahsulot uchun zo'r pul kerak. Agar zo'r puling bo'lmasa, yaxshi mahsulot chiqara olmaysan. Yaxshi mahsulot zo'r pul bo'lmasa, xohlasang xohlamaysan kritika qilish mumkin, boshqa qilish mumkin, o'zi o'sha narsani boshqa tursa, o'zi ham bizga o'xshagan mahsulot chiqaradi. Qarang, ikkinchi savol, tanqidga qanday qaraysiz? Men tanqidga qanaqa qarashimmi, mana javobini ko'rdingiz o'zingiz. Agar nohaq bo'lsa, men o'zim gapimni aytaman. Endi oxirgi savolim, Rizanovada kinolaringiz qo'yilar ekanda 5 milliondan ortiq odam bor edi, podpischik. Xo'rlangan kelin, xo'rlangan ayol, xo'rlangan qiz kinolaringizda komment o'chirilgan. Endi mana men she'r yozib nomim chiqqanligi uchun muxlislarimiz tomonidan noto'g'ri kommentariyalar ko'p bo'ldi. Men she'rlarim orqali tanildim, shoirman deya olmayman. She'r o'chirtirdingizmi? Ha? Shunga o'chirtirdim. Men hammasini o'chirtirib qo'yganman. Faqat siz aytayotgan kino emas. Tanqidga liberal qarayman deyapsiz. Yo'q, u yerda tanqid emas, u yerda shaxsiyatga nisbatan gaplar ko'p ketadi. Shaxsiyatga tegadiganlar o'chirtirsa bo'ladi. Ya endi o'tirib olib hammasini bitta ajrab chiqmaysiz-ku. Nega har bittasini misol uchun agar tanqidga oddiy qaraydigan va yaxshi qaraydigan odam bo'lsa, liberal bo'lsa, misol uchun men post yozaman, ijtimoiy tarmoqlarda keyin tarqaladi yoki maqola yozaman, saytlarga o'sha sotaman, boshqa. Kimdir o'zini fikrini bildiradi. Ular ichida ijobiy ham, salbiy ham, hater ham, boshqa ham bo'ladi. Misol uchun men tanqidlardan o'zimga kerakli xulosa qilaman, ya'ni maqolamda yoki postlarimda kimdir fikrini beradi, yomonlarini ajratib tashlayman, yaxshilarini o'zimga olaman. A sizda yaxshilar uchun ham o'zini fikrini, sizni faoliyatingizni mukammallashish uchun ham, mukammallashishiga xizmat qiladigan kommentlarga ham siz imkon bermayapsiz. Bu senzuraku bu. Yo, endi to'g'risini aytsam, menga u narsa shart emas, chunki men ular bilan shug'ullanish, gaplashishga imkoniyatim bo'lmaganligi uchun umumiy yopib qo'yinglar deganman bo'ldi ularga. Men o'zimni shaxsiy fikrimni aytaman. Ishsizlik hozir. Birinchidan ishsiz yurgan yoshlarni tanitayaptilar. O'shani ichidan 20tasimi, 30tasimi yoki 3tasimi O'zbekistonga tanlanadi. Hammasi yomon emas lekin. Parviz Fattoyev gapirmoqchi edingiz, marhamat. Men bitta gaplarni sondan sifatga chiqmoqchiman dedingiz. Haqiqatdan ham tan olish kerak. O'sha aytgan gaplaringizni ichida haqiqatlarni bittasi, misol uchun Kamola ismli mana aktrisa qizimiz bir 5 ta 6 ta filmlaringizda chiqdi. Tadbirlarda, konsertlarda ko'ryapmiz. Ya'ni yuz tanilyapti. Bu haqiqat. Buning uchun rahmat sizga. Endi o'sha mana necha yil bo'ldi kino sohasida faoliyatingizni boshlaganingizga va qachon
sondan sifatga o'tish davrini masalan ko'zlayapsiz? Oldindagi rejalar qanaqa? Masalan 2021-yilda biz balki o'sha yaxshi byudjetli, endi siz biznes haqida gapirdingiz-ku. Demak, bu degani allaqachon o'sha foydaga ko'rilgan foydadan yaxshi filmlar olish ham vaqti keldi degani. Shu haqda ham bir rejalar haqida ham o'rtoqlashsangiz. Men bitta gap ochig'ini aytsam bo'ladimi? Ozgina bari andisha o'rtada turadi har doim. Ochig'ini aytsam, bizda tanish bilishlik juda ham ko'p. Davlat tomonidan juda ham katta pul ajratiladi. Lekin arzimagan kinolar olinadi. Arzimagan kinolar olinadi. Bizani byudjetimizdan ham arzon, lekin siz tasavvur qiling 100 barobar farqi. 100 barobar. Bu nima degani? Bu 8 milliard yoki 5 milliard yoki 7 milliard pul ajratilyapti-da, yoki shuni ichidan birorta odam 100 ming dollar ishladimi? Bu to'g'ridan to'g'ri O'zbek kino milliy agentligiga ayblov. Chunki davlat pulini O'zbek kino milliy agentligi orqali ajratadi. Endi meni savolim, qaysi kinoni nazarda tutyapsiz? Men o'sha yerda huquqshunos bo'lib ishlayman. Yo'q, aka, mana bitta narsada. Qaysi kinoni hamma bilan to'g'ri siz agentlikni korrupsiyada ayblayapsiz? Qaysi kinoni nazarda tutyapsiz? Men misol uchun xususiy kinochilar bilan davlat rejissyorlari orasida har doim konflikt bo'ladi. Har doim shu gap bo'ladi. Xo'p, har doim shu gap bo'ladiki, bo'lish kerak. Umumiy ayblov juda oson. O'zingiz kinoingizda sangam yoki boshqalar qatorida 2 marta ko'riladi deb ayta olasizmi? Men yana aytaman, o'tgan safar ham aytdim. Qayta-qayta ko'riladi deya olasizmi? Bizda yo'lda bizani 200 martagacha efirda qo'yilgan kinolarimiz bor, reyting olingandi. Ko'p narsa chiqaryapsizmi? Sifatli narsa chiqarish iloji bormi demoqchimiz. Ya'ni aytmoqchimanki, sifat nimaga taqaladi? Dunyo tan olgan 3 ta narsa bor. Kinoning sifati 3 ta narsaga bog'liq. Birinchi narsa ssenariy. Ikkinchi narsa ssenariy, uchinchi narsa ssenariy. Mana shu narsa bo'lib, har birta personajingizni boshi, maqsadi, konflikti, yechimi, peripetiya hammasi to'g'ri bo'lsa, aka, men sizga ishonaman-da, gruppangiz, komandangiz bor-da, aka. Mana bugungi kunda professional juda ham davlat ahamiyatidagi aktyorlarimiz, davlat ahamiyatidagi rejissyorlarimiz, davlat ahamiyatidagi kinoshnik odamlarimiz boshqa davlatlarning rivojlanishi uchun chetga chiqib o'zining hissasini qo'shyapti. Men bu narsani yomon ko'raman. Men eshiting, men yomon bu narsani to'g'risini aytsam-da, men bu narsani yomon ko'raman. Birinchidan, ikkinchidan boshqa ish qilish uchun bo'lsa ham ketyapti hammasi. Mana oddiy misol, men juda ham yaxshi ko'raman Abduvohid G'aniyev degan rejissyor. Juda ham hurmat qilaman. Ustoz darajasidagi rejissyor. Ikkinchisi Ulug'bek Qodirov, uchinchisi Habibulla Nizomov. Mana shular o'zbek kinosida juda ham katta ishlar qilish mumkindi. Birorta rahbar, yo birorta odam, yo birorta biznesmen, yo birorta investor mana shularni olib qolishga birortasi harakat qilgani yo'q. O'zbekistonni rivojlantirish uchun, O'zbekistonni kelajagi uchun mana shu ishlayotgan oddiy ish qiladim, yaxshiroqmi, o'rtachami, hammasiga imkoniyat bermasa bor, hammasi chiqib ketadi. Bo'ladigan gapdan gapirish kerak. Bo'ladigan, bugun nima ish qilamiz, ertaga nima ish qilamiz, hozir siz bitta odamga 1-2 million pul bera olasizmi? 20 ta, 30 ta odam 3 million, 4 million, 5 milliondan pul olib ish qotdi. 5 million oylik olyapti, ishlayapti, o'zini ko'taryapti. Eng muhimi O'zbekistonga hissasini qo'shish uchun niyat qo'yapti. Nima qilasizlar mamlakat ortiqcha gaplarni master class qilib bo'pti. Umuman kerak emas bo'pti master. Master class kerak emas bo'pti. Sifat davom. Siz borib master class qilmang bo'pti. Sifat davommi xolos. Siz borib kimga foyda istaydi? Siz ayting, men 5 million men bolaga pul berganman deb ayta olasizmi? Shundan gapiring. Birinchi mana shundan gapiring. O'zbekiston iqtisodiga hissangizni qo'sha olmaysizmi? Kerak emas ortiqcha gaplar bo'pti. Umuman kerak emas. Mana qarang, bu yerda yig'ilishimizdan asosiy maqsad sizni qoralab tashlash yoki boshqa niyatdan yiroq emas. Sizni yutuq taraflaysiz. Hammasi bor. Ta'kidlash kerak, nechtadir odamni ish bilan ta'minlayapsiz, boshqa ha, sizni ijobiy taraflaysiz. Sizni yutuqlar doim qaraydigan bo'lsak, cho'ntagimizda qoladi-da. Kamchiliklar aytiladi. To'g'rilash, to'g'rilamaslik bu sizni ishingiz. Hech kim bu yerda sizga majburlagan yo'q, yo kino olma deb turib taqiq ham qo'yib turgan yo'q va sizga oxirgi maslahatim siz hamma narsaga ochiq qarang. Oshkora, ochiq. Tanqidlar bo'yaptimi? Haterlarmi? Loserlarmi? Ularga e'tibor bermaslik kerak. Bu bir. Ikkinchisi, qilinayotib turgan tanqidlardan, misol uchun, sizni kinoyingizni bir necha marta ko'rishimizni, misol bor, Zulfiqor Musoqovni yoki boshqa rejissyorlar, Mahalla Duduga zo'r-zo'r kinolarimiz bor, qayta-qayta ko'ramiz, yaxshi ko'ramiz. Eslaymiz, palonchi rejissyor olgan deymiz. O'shnaqa kino bo'lishi uchun biz sizga o'zimiz tavsiyalarimizni, o'zimiz tanqidlarimizni aytyapmiz. Xulosa qilish, xulosa qilmaslik sizga havola.
Bahor Arslonova va Ahad Qayum filmlarining birida rol o'ynagan. Marhamat. Ming bor uzr, albatta uzr so'rayman. Hozirgi gaplarimdan jahlingiz chiqib ketmasin, iltimos. Agar baqir chaqir bo'lsa, tinchgina chiqib ketaman. Ahad aka, bilasizmi nima? Mana kinolaringizni ko'rganman. O'z bilasiz, o'zingiz bilan rol ijro etganman. Ya'ni kim endi chiqib kelayotgan rejissyorlarga siz har doim qo'llab-quvvatlagansiz. Men shu tarafdan juda ham xursandman. To'g'risini aytadigan bo'lsam, o'zimni kursdoshlarim o'qigan institutda, o'qimagan emas, o'qigan. Lekin hozirgi kunda san'at sohasida hech kim yo'q. Bitta men chiqqanman. Ochiq aytadigan bo'lsak, 30 kishi o'qigan bo'lsak, bitta orasida men chiqqanman. Qolganlari esa boshqa sohani tanlab ketishgan. Mana yosh rejissyorlar institutni bitirishyapti. Qayerga borishadi? Qayerga borishadi? Misolda, masalan, O'zbek filmga boradigan bo'lsa, u yerda o'zining rejissyorlari bor. To'g'risi, ochiq gap, xafa bo'lmanglar. Bor rejissyorlar. Borishsa, senga deydi, malaka kerak hali deydi, ishga olish uchun, to'g'rimi? A u bechoralar qayerdan malaka oladi? 3 yil, 4 yillab rejissyorlar oldida mayli, shogirdlik hamma biz ham shogird bo'lganmiz. Yurishadi, lekin oilasini boqish kerak. Uylangan odamlar ham bor, farzandi ham bor. Mana shunday rejissyorlarga men ko'rganman, Ikrom Ali degan rejissyor bilan birgalikda ishlaganimizda, Ahad akam o'zi prodyuserlik qilib, o'sha kinoda birgalikda ishlashgan. Yoqmaydigan joylari bo'lsa, o'sha yerda ssenaristdan bo'lgan. Ssenaristdan bo'lgan. Endi chiqib kelayotgan ssenarist. Agar hozir ularni yo'q, sandan kelmas ekan, to'g'ri kelmas ekan deb birdaniga yo'lini yopib qo'ysak, ular ertaga qayerga boradi? Taraqqiyot bo'lmaydi. Qayerga boradi? Xuddi Ahad aka aytgandek yoki boshqa birovlar aytgandek, biz masalan, men ham san'at sohasiga birinchi qadam qo'yganimda kastinglarga borganman. Kastingga borganman, hamma kastingdan qaytganman. Ishonasizmi? Hamma kastingdan qaytganman. Endi mana 30 degan paytda o'rnimga boshqa qizni olgan. Rost juda yig'laganman, ketkilarim kelgan. Ochiqni aytadigan bo'lsam, men ham Moskva shahriga ketkim kelgan. O'sha yerda o'qib, o'sha yerdan chiqaman degan niyatim bo'lgan. Rostini aytadigan bo'lsam, lekin o'sha paytda birinchi kinom shu Fidoilada o'ynaganimda, shu Abduxalil aka Migdarov o'zi ko'rib, "Yo'q, talanting bor ekan, o'ynaysan" deb olib qolgan. Agar o'shandan ham agar ketganimda, men san'at sohasini tashlab ketardim. Qolganingiz va yaxshi filmdagi yaxshi rollaringiz uchun katta rahmat. Endi bu gapim oxirigacha yetmadi. Ijozat bersangiz, eshitamiz sizni hali. Ijozat bersangiz, Ahad Qayum filmlarda rol ijro etgan yosh aktyor aktrisalarni taklif qilmoqchimiz. Marhamat. Sizlarni eshitmoqchimiz. O'tgan gal juda bir qo'llaringizni mushtlab ekspertlarimiz bilan jig'ibiron bo'lish darajasida edingiz. Bugun yaxshi kayfiyatda biz sizlar bilan suhbatlashmoqchimiz. Avvalambor assalomu alaykum hamma-hammangizga. Avvalambor sizlarga bitta narsa eslatib qo'ymoqchiman. Yoshlar bu kelajak mevasi. Ahad Qayum shu yoshlari mevani, ya'ni o'stiryaptilar. Masalan, sizlar shu yoshlari o'stirayotgan paytida Ahad Qayum qarshilik qilasiz. Masalan, siz kelajakka qarshimisiz? Qachon qarshilik qildim? Mana hozir. Qaysi fikrim? Ha? Qaysi fikrim? Aynan o'sish haqidagi. Yo'q, qaysi fikrim? Yo, keling, to'xtang. To'xtang, biz kattalarni ham gapiga quloq solinglar. Men endi turib gapiraman, menga qaranglar. Bitta narsani aytaman. Yoshlarni, mana shu kelajagi. Bu bolalarda nima ayib? Men kuyib yonayotganim nimaga gapiryapman? Qaysi kinoni qarasanglar, Rossiyadagi kino aktyorlar O'zbekistondan ketganlar. Bilasizlarmi shuni? O'sha mashti Mashdi ish topa olmay, rol topa olmagandan keyin chiqib ketishdi. Ada kelishyapti-da, bizani o'zbekligimizni O'zbekistondan chiqqandi Abdulovmi? Yana ko'p aktyorlarimizni shu Rossiyada, chet elda ko'ryapmiz. Bu faxr, lekin bizani bitta yutqizimiz, yutqizganimiz. Mana mana shu insonga o'xshagan aktyorlarni shaxsiy raqobat bo'lish uchun, bu raqobat bo'lish kerak. Men bularni ham tanqid qilmayman, bularni ham tanqid qilmayman. Kamchiligini ustidan bular hozir znamenity bo'yaptilar. Bu bir. İkincidan, mana shu yoshlarni ko'ziga qarab, men o'zimni bolalarim, o'zimni nevaralarim ko'rganday bo'lmoq. Rahmat. Ko'pchilik Ahad Qayum filmlarida rol ijro etish pul to'lab o'ynaladi deyshadi. Siz pul to'lab o'ynaganmisiz? Avvalambor assalomu alaykum. Men bular bilan 6-7 yildan beri ijod qilaman. Men bularga kelishimdan oldin 10 ta studiyaga borganman, lekin katta miqdordagi pul so'rashgan. Men o'shaning uchun san'at umuman ko'nglim sovuq bo'lganda, keyin bularni reklamalarini ko'rib, men bordim. Kim pul bilan ishlaysizmi desam, yo'q dedilar. Bular yoshlarni juda ham qo'llab-quvvatlaydi. Men shularga kattakon rahmat aytaman. Men bunga o'xshab ham ko'p joylarga borganman, o'xshamagan. Men ish o'rganishim kerak edi. Ahad akaga keldim studiyalariga.
iman grimyor bo'lib keldim bularga. Grimyor bo'lib ishladim. I menda nimadir ko'ryapman-san dedilar. Kesani bir o'ynatib ko'ray kinoda. Epizodda o'ynadilar, bitta o'ynatdilar, ikkita o'ynatdilar. 3-chi kinoga ustoz san'atkor Saida Rametova bilan mana loyiq ko'rdilar. Yo'qotilgan baxt filmida bosh rolda o'ynadim. Ustozingiz bilan ukam bundoq bizga kelajakka ham qarshi emas bizga, yoshligiga ham qarshi emas bizga. Biz qo'llab-quvvatlaymiz. Siz raqobat orqali o'sha davlat idoralar, davlat kinosida ishlab chiqarilgan kinolar bilan raqobat orqali yutib chiqing. Marhamat, biz siz tomonda bo'lamiz. Rahmat. Mana O'zbek kino milliy agentligida ham 20 dan ortiq bizdan chiqqan bolalar ishlayapti. Chunki qo'lda diplom bo'lmasa ham, o'sha yerdagi ustoz rejissyorlar aytayaptiki, san'at institutini tugatgan bolalarga nisbatan shu bolalar yaxshi ishlayapti deb. Chunki biz syomka jarayonida o'rgatganmiz hamma narsani. Shuning uchun aka, uzr gapingiz bo'ldi. Mana misol uchun mana shu bola necha yoshda bo'ldingiz? 14 yosh bola mana shu bola hozir. 9 yoshda oldinga kelgan. 9 yoshli boladan ham pul so'ragan rejissyorlar bor. Lekin qarang, lekin o'zini kuchi, o'zini mehnati bilan mana hozir meni yonimda kim yursa, mana shu bolalar bilan ham rasmga tushadi qizlar bilan. Menga shu kerak. Men yana aytaman. Men gapimni tushuntira oldim deb o'ylayman-da. Yoshlarni taniqli qildingiz. Yoshlarni ko'tarish kerak, taniqli qilish kerak, ular professional bo'ladi. Men qatdan chiqqan gap, bu diplom bo'lsa kerak, diplom bo'lmasa kerak. Nima uchun? Mana qarang-da, nima uchun? Meni aqlim yetadi, Amirxon. Meni aqlim yetadi. Mana shu san'at institutidagi chiqayotgan yoshlarimiz bir yilda bilmayman, o'rtacha 700-800 ta. Konservatoriyadan 700-800 ta. Yana bu yoqda yana boshqa shunga o'xshagan o'qishlar bor. Xoreografiya bir boshqa. Nima uchun qo'lidan bittasini ushab, bitta kattaroq odam puli bor, 100 ming dollar mashinada yuradi yoki boshqa o'zini bizneslari bor, nima uchun senga yordam beraman deb pul bermayapti? Chunki xususiy kinostudiyalar. Nima uchun Burxon Sharof bugun kinoni olmayapti? Chunki xususiy kinostudiya ochib olib, ko'pchilikni aldab tushirib ketib, kiydirib ketgan odamni tiqilib ketib ko'chadi. Ustoz rejissyorlarimiz yoniga borguniga qadar aldanib qolyapti yoshlarimiz. Mana shu inson bilan biz bu haqida ko'p gaplashgan. Mana bizning prodyuserimiz, Ma'lum Amirxon, mana shu ustozlarimiz ikki og'iz gaplarini men chunki hozir men o'zi mana shu inson bizaga homiylik qiladi. Biz ham misol bu insonni qidirib borganimiz yo'q. Mana oxirgi 8 ta kinoimni prodyuseri mana shu insonda. Aziz do'stlar, haqiqatan ajoyib chiroyli bahs munozara ketyapti. Men ukamizni gaplariga qo'shimcha qilmoqchi edim. Haqiqatan Bollywood va Gollywood kinolari to'g'risida gap qo'shdilar. Bizani hali darajamiz u darajaga birinchidan borgan emas. Lekin mana sangam yoki qayta-qayta ko'riladigan kinolar to'g'risida gap qo'ydi. Hindiston sekundiga qanaqadir kino chiqarar ekan. Shundan qarang, bir 10 ta 20 tasini faqat qayta-qayta ko'ramiz. Hammasini qayta-qayta ko'rmaymiz-ku. Rahmat sizga. Xudo xolasa, mana 20 ta kino qilgan bo'lsa, kelasi yil yana qiladi, 30 ta, 40 ta. Shularning orasidan bitta shedevr chiqadi. Hammasi shedevr bo'lavermaydi. Nasib bo'lsa, xudo xolasa, harakatda barakat. Biz ham shuni tarafdori. Ha, biz ham shuni tarafdori. Bekorga keyin dushman bo'lsak, maqtab o'tirardik. Kino biznes. Birinchi navbatda. Keyin uni xud soveti bor, ular kerakli joylarni olib tashlaydi, keraksiz kerakli joylarni qo'yib yuboradi ekranga. Unga baho beradigan esa xalq. Xalq baho beradi. U Umid Iskandarov yoki boshqasi baho berishga fikrini bildirishi mumkin, xolos. Boshqa yurtni agar kinolarni olib qaraydigan bo'lsak, juda ham ko'p kinolar ko'rganmiz, to'g'rimi? Havaskor rejissyorlar bor. Har xil kinolar chiqadi. Har mana ustozimiz aytgandek to'g'ri aytibdilar. 100 ta kinoda ichidan zo'ri chiqib qolishi mumkin. Olyapsizmi? Omad. Eplayapsizmi? Qilyapsizmi? Omadingizni bersin. Epla olmaydiganlar mana shuni gapiraveradi. Men birovni qo'yib gapirayotganim yo'q, to'g'risi. Tushunarli. San'atdagi nizo avvalgi dasturimizdan ham, bu dasturlardan ham tan olasizmi, yo'qmi? Baribir qaysidir tomonlama manfaatdor o'zingiz. Balki tomoshabinlar fikri umuman sizga nisbatan o'zgarar, lekin ikkala dasturdan ham asosiy xulosa chiqaradigan ham siz. Tan olasizmi, yo'qmi? Umid qilamanki, bu ko'rsatuvlardan so'ng ijodingizda baribir qaysidir ma'noda o'zgarish bo'ladi. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi. Faqat ana shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni unutmasligimiz kerak. O'zingizni ehtiyot qiling. Biz hali yana ko'rishamiz. Media Compass innovatsion metodidan birinchi bo'lib foydalanganlar qatorida borman. Media Compass darslarini o'rganganimdan so'ng mening yurtim telekanalidagi Muzqaymoq Pati ko'rsatuvining muharriri hamda boshlovchisiga aylandim. Xayolimga kelmagan narsalarni o'rgana oldim. Xususan hozirgi kunda Belashamizmi intellektual shousida boshlovchilik bilan shug'ullanyapman. Siz nafaqat jurnalistikaning barcha ampulalari, balki tasvirchilik va montajdan ham yaxshigina xabardor bo'la olasiz. Mendan ko'plar so'rashadi.
5 ay içinde şunca kasbni o'rganış mümkün müdür? Agar unday bo'lmaganda hozir men Bellashamizmi intellektual shousi boshlovchisi hamda Amirxon Umarov shousi koordinatori bo'lmagan bo'lardim. Media kompasni yaxshilab o'rganib olganimdan so'ng jiddiy bolalar televizion shousida muharrir sifatida ishlay boshladim. Nafaqat jiddiy bolalar, balki mening yurtim telekanalidagi eng reytingi baland ko'rsatuvlardan biri Amirxon Umarov shousining muharririman hozirgi kunda. Media sohasi sizni kutyapti. Media kompasni sizga ham tavsiya etaman. Thank you.